Ravshan aka, Nest One'da bunaqa katta, noodatiy obyekt men birinchi marta ko'rishim to'g'risi. Demak, sizlar kvartiralarni ham remont qilasizlar. Shunaqa, bizani ko'pchilik uchastka remont qiladi deb o'ylashadi. Biz kvartiralar ham remont qilamiz. Nestonni bitirgan navbatdagi obyektimizda turibmiz. Keling shu obyektni kvartirasi bor odamlarga bitta chiroyli qilib obzor qilib bering. Ular ham ko'rib ishlarga baho bersin. Bo'ldi, chiroyli qilib obzor qilib beraman. Bu xonadonimizda Nestonni A blokida joylashgan 130 metr kvadratdan iborat. Xonadonimizga kirishimiz bilan sanuzel loyiha qilganmiz. Sababi mijozimiz shu narsani xohlaganlar va yoniga prachka qilganmiz. Bu yerda kir yuvib, quritib, shu yerda o'zi dazmol qilib taxlasa bo'ladi va kirishimiz bilan to'g'rida oshxonamiz bor. Bu oshxonamizni to'g'risiga televizor qo'yganmiz va oynali qilganmiz va orqasi ham ovalniy oyna qilingan. Sababi mijozimiz Yaponiyaga borganlarida kichkina kvartiralarni ham katta ko'rinadigan va qulay qilishganini ko'rib, bizga ham shu narsani talabini qo'yganlar va biz shundan kelib chiqib minimalizm uslubida dizayn qilganmiz va oshxonamizni shunaqa ovalniy qilib noodatiy yechim berganmiz. Bu oshxonamizning yana bitta plyus tarafi, ayollar ovqat qilayotganda xona kichkinadek ko'rinmaydi va tiqilib qolishmaydi va hamma joyi nazorat qilib turishadi. Bu uyda ikkita master spalnya bor. Oshxonadan chiqishimiz bilan chap qo'lda gastivoy spalnya. Aytgancha, bu uyimizning egalari ota-onalariga bu kvartirani sovg'a qilganlar. Agar siz ham shunaqa niyat qilib yurgan bo'lsangiz, bitta like bosib qo'ying. Bu gastivoy spalnyamizni o'zlari kelganda ham shu yerda dam olsalar bo'ladi yoki kimdir mehmonga kelsa, shu spalniyadan foydalanadi. Bu spalniyaning ichida o'zini sanuzeli bor. Uyimizda minimalizm uslub bo'lgani uchun shunaqa obshivkalar ishlatganmiz. Bu yoqda divanli zonamiz bor, televizor ko'rib, mana shu dam olib o'tirsa bo'ladi. Shu joyimizni bitmasdan qolib ketdi. Bu yerda zeleniy zona bo'ladi. Boya aytganimdek Yaponiyaning atmosferasi bo'ladi. Va bu yoqda zalimizni razdvijnoy qilganmiz. Bu devorimizni yarmini oynali qilganmiz va televizor qo'yganmiz. Bu yoqda ikkinchi spalnyamizni kirishimiz bilan katta oyna qilganmiz. Spalnyamizning tepasiga mягкий obshivka qilganmiz, materialni tkanoy qilganmiz. Bu yoqda shkaflarni oynali qilganmiz va burchakdan unumli foydalanadigan joy qilganmiz va bu spalnyamizning ichida o'zini sanuzeli bor. Spalniyadan chiqishimiz bilan shunaqa dekor zona qilganmiz. Bu ham uyga o'zgacha ko'rk bag'ishlaydi va odamning kayfiyatini ko'taradi. Bundan tashqari bu yoqda detskiy spalnyamiz bor. Bolalar mehmon keladigan bo'lsa, shu spalniyadan foydalanishadi va o'zining ichida sanuzeli ham bor. Bu uyda umumiy 4 ta sanuzel bor. Ravshan aka, uy haqiqatda zo'r chiqqan. Menga rosa yoqdi. Bu uyni remonti necha pulga tushdi? Meni o'zimni kvartiramni necha pulga remont qilib berasiz? Xo'p, sizga yoqqanidan xursandman. Bu uyga necha pul ketganini aniq aytolmayman. Taxminan 100 mingdan oshiq pul ketdi. Agar sizning kvartirangiz bo'lsa, shunaqa kvadraturada yoki boshqa kvadraturada, biz borib, talabingizdan kelib chiqib, taxminan hisoblab beramiz va uslugimizda necha pul bo'lishini aytamiz. Bo'ldi, tushundim. Endi kuzatuvchilarning orasida ham shunaqa kvartirasini remont qildirmoqchi bo'lgan insonlar bo'lsa, nima qilishsin? Necha pul ketishini hisoblab berishinglar uchun telefon qilishsinmi, direktdan yozsinmi? Pastda nomer qoldiramiz yoki menga direktga yozsanglar, konsultatsiya beramiz, talabingizdan kelib chiqib hisoblab beramiz. Bepul bo'ladi bu xizmatimiz.